Grand Aro studiyası takdim etedi. Bugün Uzbekistan vaqti bilan soat 21:00 da. Jonli efir jonli ijro loyihasining o'z muxlislariga ega bo'lgan yosh iste'dodli san'atkor Shavzodbek Ismoilov bilan dildan suhbat o'tkazamiz. Bizning didor manzilimiz siz bilgan va siz sevgan Grand Aro studiyasi YouTube kanali. Rubman kupsim kerek, kurul tahtayesiden Yürüpmen davrin sürü, neden sayesiden